Har kuni minglab marta boshini daraxtga ursa ham, dyatelning miyasi nima uchun hech qachon shikastlanmaydi? Dyatel boshini shunday kuch bilan ursa-da, uning miyasi butun qolishi tabiatning haqiqiy mo'jizasi. Birinchidan, uni miyasi juda kichik bo'lib, zarba paytida bosimni pasaytiradi. Suyakning ichida o'rab turadigan maxsus suyak uni xavfsizlik kamaridek himoya qiladi. Boshining ichidagi g'ovak qatlami esa amortizator vazifasini bajaradi. Qattiq, ammo egiluvchan tumshuq zarbani bir qismini yutib yuboradi. Qisqa va kuchli bo'yin harakatni aniq yo'naltiradi, tebranishni kamaytiradi. Eng ajoyibi uni tili. U tumshug'idan 3 marta uzun, yopishqoq va ishlatilmaganida bosh miyani ichida aylanib, qo'shimcha himoya qiladi. Shu tufayli dyatel nafaqat tirik qoladi, balki daraxt ichidagi hasharotlarni osongina topadi. Bu yerda Allohning mo'jizasini yana bir bor ko'rish mumkin. Endi savol, agar insonni miyasi ham dyatelnikidek himoyalangan bo'lganida, qaysi juda xavfli ishga qo'l urgan bo'lardingiz? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring.